barchaga assalomu alaykum assalomu alaykum qadrli do'stlar va qadr baland qadrdonlarim sizlar bilan yana man asilbek uz kanali admini asilbek bo'laman azizlar bugungi videoyim gidroponika yem usulida qo'y boqsa bo'ladimi shu haqda sizlarga ma'lumot berishga harakat qilaman albatta videoni oxirigacha ko'ringlar o'z fikringizni kommentariyda yozib qoldirishni unutmanglar va videomiz yoqsa layk like bosishni ham esdan chiqarmangilar kanalimizga mehmon do'stlarimiz o'ng tomonda qizil подписаться tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar shunda kanalimizga video yuklaganmizda birinchilardan bo'lib tomosha qilib borishlaring mumkin azizlar albatta biz reklama xizmatlarini ham olamiz mana shu ekraningizdagi raqamlarga reklamalar bo'lsa bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin qo'yingizni sotmoqchimisiz molingiz har xil turdagi parrandalar qanday xullas reklama zarur bo'lsa shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqishlaring mumkin albatta borib xudo xohlasa chiroyli qilib syomka qilib sizlarga reklama xizmatimiz mavjud azizlar azizlar bo'lmasam sizlarni ko'p kutirmagan holatda videomizni boshlaymiz videoni oxirigada ko'rasizlar degan umiddaman qani ketdik azizlar e, hozirda birinchi bo'lib sizlarga gidroponika yemi u nima nemə va nimadan tayyorlanadi shu haqida sizlarga ma'lumot berib o'tib ketsam u oddiy o'zimizni bug'doy bug'doy yemini undiriladi hozirgi paytda mana sumalay sezoni boshlandi sumalaylarga <coughs> o'sha bug'doyimizni undirib turib shirasini olib sumalaylar tayyorlanyapti hozirgi bahor mavsumida eng bahorni asosiy taomi bu sumalay bo'ladi ko'pchilik qiladi shuning uchun bu sumalakka tayyorlanadigan bug'doyimiz o'sha undiriladi o'sha sumalakka ortiqcha undirilmaydi lekin biz gidroponika yemini qo'ylarga yem qilish tayyorlash jarayonida kamida bir o'n kun 15 kun undiriladi o'stiriladi o'sha bir qarich bir qarichdan yarim qarich shu davomida u o'sadi unga makka qo'shib yuorsaiz bo'ladi har xil turdagi o'sha tez unuvchi mahsulotlarni qo'shib o'sha yemni tayyorlasa bo'ladi buni foydasi eng kuchli tomoni qo'ylarimizga eng foydali va tez nima bo'lishi hazm bo'lishi tez bo'ladi unga ortiqcha hazm bo'lishli nimalar kerak emas bu yemimiz juda yam hazm bo'lishi tezlashadi sababi unib chiqqandan keyin oddiy o'simlikka aylanadi va suv bo'ladi to'g'risi bu yangi свежий bug'doy suv pочhт suvni ham uncha ichmaydi qo'ylargiz agarda uni berib borayogan bo'liz uni foydasi qanday uni foydasi juda ham kuchli vitaminlarga boy o'ziga kerakli yemni oladi faqat o'sha yem bilan boqadigan bo'lsangiz hozirda olti oyda tayyorlamoqchi bo'lgan qo'yingiz uzog'i bilan 2 oy 3 oyda siz kutgan natijani beradi gidroponika yemi orqali ko'p ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib ko'rdim bu narsalarni har e, xil misol uchun mollarga ham bersa bo'ladi va qo'ylarga ham har xil turda ular tayyorlanish jarayonlarini ko'rsatib ketishyapti şey man sizlarga shu narsani ochiqroq e, va to'g'ridan to'g'ri xudo xohlasa keyingi videolarimizda kuzatib borsalaring e, sizlarga tayyorlanish jarayoni va qanday qilib o'ndiriladi shu haqida ham sizlarga video qilib chiroyli qilib chiqaraman albatta bu yemimizni tayyorlab beringlar e, bu Hidroponik yemimiz qo'ylarimiz uchun juda ham foydali boshida misol uchun bersiz yemasligi mumkin albatta u yemda 2 mahal beriladi ertalab kechki payt abedda kamida 1 mahal quruq o't berib turish kerak abizatinni. lekin e, ilgənda, bu narsani nimaga deyilganda bu bug'doy o'zida tez ishtaha bo'g'uvchi va shirasi kuchli bo'ladi bu unib chiqqandan keyin shira juda ham kuchli bo'lib ketadi glyukoza ko'payib ketadi shuning uchun e, iloji boricha qo'yni e, aldash uchun o'sha abedda bir mahal quruq o't oddiy o'tlarimizdan berib turilsa juda yam foydali bo'ladi va albatta somon somonni kepakka aralashtirib turib somon terit qilib berilsa ham bo'laveradi ko'pchilik aytadi terit nima u xullas shuni aytib bering deb komentariyalardan yozishdi bu somon bilan kepakni aralashmasi terit deyiladi azizlar albatta bir mahal boshqa yem berish kerak hozirda tirik vazmi ellik kilo keladigan qo'ylarimizga bir kilodan gidroponika yemini bersa bo'ladi kuniga bir kilodan ertalabir kilo kechki payt bir kilo 2 kilo, kilo. Ki, Uje ishtahasi ochilib qo'ylarimizni yanada o'sha yemga talab kuchayadi sababi boshida uncha yemasdan keyin uje yeyishni boshlagandan keyin siz bir hafta 10 kundan keyin berishingizni kutib turadi hayvon shuning uchun shu yemni berilsa sharoiti borlar shu yemni berilsa ham juda ham qo'ylarimiz uchun foydali va semirishga tezlashadi shuning uchun sizlarga mana shu yemimizni tavsiya qilaman albatta o'zlaring uy sharoitida tayyorlab maxsus o'sha idishlarda yashiklarda har xil turdagi plastmassavi idishlarda o'sha bug'doyimizni yuvib tozalab uvitib kamida 8 soat uyish kerak bu bug'doyimiz sababi o'sha bug'doy uyi bo'lgandan keyin keyin bir joyga yayib har bir kunda ikki mahal yoki bir mahal o'sha su suv bilan suv quyib turish kerak shunda o'nish tezlai o'n kun o'n besh kunni ichida уже tayyor holatga keladi kamida bir hafta misol uchun agarda uyingiz sizni issiqroq bo'ladigan bo'lsa uy haroratiga olib kirib qo'ysangiz ham bo'ladi uni hech qanday zarari yo'q foydasi bo'lsa borki sizga uyingizga inson nimasiga zararli tomonlari yo'q endi ozgina hidi xushi bo'lishi mumkin lekin o'sha bir iliqroq joyda saqlab mana shu qo'ylarimizga maxsus shu yemimizni berib borsa bo'ladi azizlar albatta azizlar mana shu yemimiz haqida to'liqroq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz komentariyada yozing xudo xohlasa sizlarga keyingi videolarimizda mana e, shu yemni tayyorlanish jarayoni va ularni qanday berish kerak va taqsimlash e, bo'yicha ham sizlarga video tayyorlashga harakat qilaman va albatta yana yangi komentariyalarda judayam ko'pchilik so'rayapti qo'yni e, molni o'sha bo'kib qolishi o'sha qo'yni bo'kib qolishiga juda yama ko'p videolarimda aytib o'tib ketganman qo'yni bo'kishi uchun eng foydali narsa sirka bu olma sirkasi olma sirkasini hech qanday suvga dog' suvga aralashtirilmaydi faqat o'zini bir kunda o'ttiz gramm har bir soatda o'n gramdan qilib ichkiz yborilsa o'sha bo'kigan qo'yimiz o'sha yemda oshqozonini hazm qilib yuboradi va albatta qo'yimiz o'ziga keladi уже ikki soat uch soat ichida уже natijani bildiradi eng zo'r samarali va arzon dori qo'y bo'kigani uchun olma sirkasi albatta ana shu olma sirkasini har xil magazinlardan supermarketlardan so'rasalaring bu arzimagan pul o'sha uch to'rt ming besh mingga уже beradi bir dona olib kelib qo'ysangiz ziyon qilmaydi bir olib kelib qo'ysangiz qo'yingiz bo'kib qolganda e, o'sha şey, ishni işte, nima yemay qo'yganda o'sha şey, yemimizni o'sha şey, e, dorimizni olma sirkamizni ichkizib qo'yilsa qo'ylarimiz va yanada semirishga kuchayib boraveradi va albatta keyin yana kommentariylar e, e, keldi qo'y e, aylanma boshni davosi bormi yo'q azizlar albatta aylanma bosh miyaga qurt tushganni davosi yo'q sababi bu narsaga hali dori ishlab chiqarilmagan chunki u miyaga qurt tushgandan keyin uni chiqarib işte yuborishni iloji yo'q oxiri уже qossobga bermaslikni iloji yo'q shuning uchun iloji e, boricha bozordan olayotganda shu narsaga juda yam ko'proq e'tibor beringlar asosan ikki yashargada bo'lgan qo'ylarimizda qo'zilikdan chiqayotgan o'sha ishakka tish buzishayotgan jarayonda e, davrda shu narsa kuzatiladi o'sha miyaga qurt tushish shuning uchun bozorga kirganingizda qo'yni bu e, miyasiga qurt bormi yo'qmi shuni bilish uchun oddiy usul tumshug'idan ushlab turib o'zizga tortasiz qo'yni Tart, yani tortganingizni tortib turib bitta qo'y yuorsangiz agarda sog'lom qo'y bo'lsa joyida turadi agar miyasida qurt bo'ladigan bo'lsa qo'y yiqilib tushadi o'zini oyog'ini ushlab turolmaydi shundan bilib olinsa bo'ladi va albatta agarda haloli pok insonlar ham bor pok insonlardan ochiq oydin qo'yiniz sog'lommi garantiyasi bormi uch to'rt kun sinab ko'rishga berasizmi shular haqida shunday gaplar bilan olib qo'ydi olib ketishlaringni tavsiya qilaman albatta biz bilan bog'lanish uchun to'qson to'qqiz kodi bilan olti yuz sakkiz yetmish ikki ellik to'qqiz raqamlariga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin albatta kechki payt to'g'risi band bo'ladi shuning uchun ijtimoiy tarmoqlar orqali telegram whatsapp imo barcha ijtimoiy tarmoqlarda bormiz shular orqali ham aloqaga chiqishingiz mumkin biz bilan bog'lanish uchun va albatta sizga qandaydir qo'y kerakmi hisoroq qo'ylardan zarilmi yoki o'sha uy sharoitida boqib zo'r zo'r qo'ylardan boqaman asilbek o'zim o'zga yurtaman lekin o'zim bozorga bora olmayman. Sizning videolaringizni kuzatib boryapmiz deb ko'pchilik yozadi bizga turib biz jo'natib pulni jo'natib bizga o'sha qo'ylarimizni dastavka qilib oliborib bering degan akalarimizga ham maxsus dastavka xizmatlarimiz bor shularni manzillaringa yetkazib berishga harakat qilamiz albatta sizlarga men xizmat qilishdan to'xtamayman aszlo o'zlaringizni qiziqtirgan savollarni komentariyaga to'xtamay yozoringlar. Yozoringlar, men iloji boricha sizlarga javob berishga harakat qilaman albatta sizlarga chotkи choтки ma'lumotlar beryatib e, va videolarimizni yani, ham bundan da zo'r zo'r videolarni chiqarishga harakat qilaman azizlar sizlarga qo'ldan kelganicha mana shunday qisqacha bo'lsa ham ma'lumot berishga harakat qildim videoda kamchiliklar bo'lgan bo'lsa oldindan uzr so'rayman o'zayni qiziqtirgan savolni yana bir bor kommentariyaga yozinglar videoyimiz yoqsa layk tugmasinin ayamaysizlar degan umiddaman kanalimizga mehmon do'stlarimiz mana shu yerda qizil podpisatsiya bor shunga shunday bosib turib uchta qo'ng'iroqcha chiqadi o'shandan eng tepasida ana shunday bosib qo'ysangiz biz sizni kanalimizga obuna bo'lasiz va biz yangi kiritib borayotgan videolarimizni birinchilardan bo'lib tomosha qilib borishlaringiz mumkin albatta videoyimizni pоделитsa qilishni ham unutmanglar sizlar bilan har doimgidek asilbek o'z kanali admini asilbek bo'ldim keyingi videolarimizda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz asosiysi o'zingizdan ehtiyot qiling bizdan eng yangilarini kutib qoling omon bo'ling azizlar